tezkor yangiliklar video davomida tolibonning keyingi nishoni markaziy osiyo panjsherdan yangiliklar qadrli tomoshabin voqealar rivojini bizning kanalda kuzatib boring bizni videolarimizni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'lishni unutmang bir dona bir dona layk like bosib bizni mehnatimizni qadrlaysiz degan umiddamiz tolibonning keyingi nishoni markaziy osiyo gruziyaning sobiq prezidenti mixail sakshavili ijtimoiy tarmoqlarda afg'onistondagi vaziyat haqida o'z fikri bilan bo'lishdi uning ta'kidlashicha 10 un yil oldin u amerikaliklar afg'onistonni tark etishi bilan afg'on hukumati qulashi va tolibonning to'liq g'alabasi maksimal bir necha oy davom etishini aytgan sakshavilining fikricha tolibonlarning keyingi nishoni markaziy osiyo bo'ladi shu bilan birga u mintaqa davlatlari rejimlarini qulashga tayyor deb aytdi u shuningdek afg'oniston hamma uchun saboq ekanligini yozdi chunki amerikaliklar faqat g'alaba qozonish irodasini ko'rsatsang yordam beradi panshirdan yangilik mahalliy manbalarga ko'ra tolibonlarga qarshi kurash general Pr muhammad haksar panshirga tog'lar orqali yetib borgan va u yerda ahmad masud va amrulloh solihga qo'shilgan